Yana bitta oddiygina pul kiritib pul ishlasa bo'ladigan sayt ochilibdi. Ushbu saytdan ham bugun pul chiqarib sinab ko'ramiz. Xo'p, minimal summa $10 tashkil etadi. Hechmasam va kuniga $1.26 to'lashlarini aytyapti. Men $20 kiritdim va pul chiqarib ham oldim. Albatta, hozir esa saytdan chiqib ro'yxatga o'tishdan boshlab saytni ko'rib chiqamiz. Xullas, saytda ma'lumotlar yozilgan. Bu yerda kirib o'qib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Tekin tariflari mavjud ekan, ko'rib turganingizdek bularni va 0 summadan boshlanadigan tariflar mavjud ekan, ya'ni $10 pul kiritadigan bo'lsangiz, sizga 2% berishi mumkin bo'lar ekan va referallardan 3-2-1% daromad olishingiz mumkinligi aytilyapti. Agar $10 yoki undan yuqori bo'ladigan bo'lsa, uje 5-10% va referallardan ham uje 6-5-4-3-2-1% daromad olar ekanmiz, ya'ni 6 darajalik referal sistema. Xo'p, va boshqa tariflar ham mavjud. $30 tarifi mavjud, 10-20% berishi mumkinligi aytyapti va referal komissiyalari ham uje ko'tarilib boradi. Ko'rib turganingizdek, menimcha ushbu saytni oldinroq ham sizlarga tanishtirib o'tgan edim, yanglishmasam 1-2 kun oldin, va yana bir marotaba tanishtirib o'tmoqchiman. Va xullas, nachatni bosamiz, registratsiyani bosamiz, bu yerdan kodni o'chirib turamiz. Xo'p, elektron pochta yozamiz, parol o'ylab topamiz, uni yana bir marotaba takrorlaymiz, ya'ni 4 marta bir xil parol takrorlab qo'ysak ham bo'laveradi bu yerga. Va oxirida kod приглашение opsional kommentariyada qoldirma invite kodni o'shani kiritib, registratsiya tugmasini bosasiz. Xo'p, saytga kirdik. Kirganimizdan so'ng ko'rib turganingizdek, bu yerda sayt haqida ma'lumotlar berib o'tilgan va bu yerda investitsiyaga kiritgan pulimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tariflar bilan tanishib chiqqaningizdan so'ng prezervatka bo'limiga o'tishingiz mumkin. BP20 yoki TRC20 sayt orqali hisobimizni to'ldirishimiz kerak bo'ladi, o'sha minimal $10 ga. Va panel instrumentov bo'limiga qaytamiz va bu yerdan pastroqqa tushadigan bo'lsak, investitsiya kiritish degan tugma bo'ladi. O'shani bosib turib biz qancha summa kiritmoqchi ekanligimizni yozamiz va pullarimiz investitsiyaga kiritiladi va har kuni ko'rib turganingizdek $1.26 to'lanishligi mumkin, ya'ni kiritgan summangizga qarab foiz to'lanadi. Xo'p, bu yerda ko'rsatilyapti nimaga Ethereum USDTga kiritganligimiz. Binance masalan OKXni sotib olib Binance'da sotishlikni aytyapti. Albatta, bu bunday emas, prosta ko'rsatib o'tilgan. Xullas, har kuni kiritganimiz uchun 8 sent berishligi, referallar chaqirganimiz uchun pullar, bonuslar berishligi bu yerda aytib o'tilyapti. Отзыватni bosib turib, BP20 saytiga biz pullarimizni yechib olishimiz mumkin bo'ladi. BNB adresini yozamiz, summani kiritamiz va parol безопасностьni yozib, подтверждатni bosamiz. Xo'p, keyingi bo'limlarni misol uchun ko'rishimiz mumkin. Передача bo'limi. Bu yerda o'sha chiqarib olish uchun bo'lgan balansingizdan siz qayta investitsiya qilishingiz uchun o'sha investitsiya hamyoningizga pullarni o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi bo'limlar направление bo'limi, ya'ni referallar orqali ham pul ishlashingiz mumkin. 6 darajalik referal sistema bo'ladi. Agar $10 dan ko'proq summa kiritadigan bo'lsangiz, albatta, lekin pul kiritmaslik har kimning o'zining ixtiyorida, chunki sayt qachongacha ishlashligi albatta noma'lum. Shuning uchun tavakkalchilik bo'ladi albatta bunaqangi saytlarda. Va ko'rib turganingizdek, pullarimiz ham bizga kelib tushdi, $1.26 va bu degani sayt hozircha to'lovda. Kim kirib sinab ko'rmoqchi bo'lsa, albatta, silklar opsiya va kommentariyada bo'ladi. Eslatib o'taman, katta summa kiritish tavsiya etilmaydi.